yaxshi odamlarni izlang dunyoda, shu maqsad yo'lida dunyo kezingiz. Topa olmasangiz buni mabodo, o'sha yaxshi odam bo'ling o'zingiz deb yozadi Xayrulla Hamidov. Bir shayxga savol berishibdi. Shayx hazratlari javob bersiz, oilada er-xotin janjallashib qolsa, qaysi birlari birinchi uzr so'rashligi kerak? Erkagimi yoki ayoli desa, shunda shayx javob bergan ekan. Qaysi birlari Allohdan ko'proq qo'rqsa, ana o'shanisi birinchi uzr so'raydi. Deya javob bergan ekan, qarang. Kim iymonli, taqvoli, Allohdan qo'rqadigan bo'lsa, men uzr so'rab qo'yaveray, bir joyim kamayib qolmaydi, dedi. Endi hozirgi ayrim oilalardagi janjallarni ko'rib, subhanalloh, ular o'zi Allohdan qo'rqadimi yoki yo'qmi degan savol tug'ilib qoladi, Alloh saqlasin. Alloh taolo o'zini kalomi Qur'oni Karimda albatta mo'min va mo'minalarni fitna qilib, so'ngra tavba qilmaganlarga do'zaxni kuydiruvchi azobi bordir deya marhamat qiladi. Burud surasi 10-oyatida. E'tibor bering. Jahannamni kuydiruvchi azobi bor. Kimga? Bir pokiza yoki muslima bo'lgan insonlarga tuhmat qiladigan, bo'xton qiladiganlar, quloqiga ishonib gap tarqatadigan, isboti yo'q, dalili yo'q, quloqi bilan eshitgan kimlandir nimalarnidir, lekin ularni orqasidan g'ibat, bo'xton qiladiganlar. Jahannamni kuydiruvchi azobi bor ekan, tavba qilib qoling. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurida Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali roziyallohu anhu ular jam bo'lishdi va Rasulullohdan so'rashdi. Ya Allohning rasuli, o'lim qanchalik yaqin bizga, siz tiriklikka qanchalar ishonasiz deydi. Shunda Uzot sallallohu alayhi va sallam o'zlaridan so'radi: "Ya Abu Bakr, siz nima deb o'ylaysiz?" deganida Abu Bakr javob bergan ekan: "Bomdod namozini o'qib, peshin namoziga yetib borishimga ishonmayman. O'lim shunchalar yaqin." Umar javob bergan ekan: "Peshindan asr vaqtigacha bormanmi yo'qmi bilmayman. O'lim bundan ham yaqin." Alidan so'ragan ekan: "Ali, asrdan shom vaqtigacha, Usmon shomdan xufton vaqtigacha bormizmi yo'qmizmi bilmaymiz. O'lim bizga haqiqatan ham yaqin" degan. Shunda sallallohu alayhi va sallam: "Yo'q. Sizlar o'limni juda ham uzoq tasavvur qilar ekansizlar. Men o'ng tomonimga salom berib, chap tomonimga salom berginimcha bormanmi yo'qmanmi bilmayman. O'lim shunchalar yaqin" degan ekanda, endi o'zimizga bir nazar solaylik. Bir yildan keyin o'qiyman deymiz namozni. Bir oydan keyin o'qiymiz, ertaga o'qiyman deymiz. Qayerdan bilasiz ertaga bormisiz yo'qmi? Gapim oxirida o'zini holatini ota-onasiga tushuntira olmay qiynalib ketgan opa-singillarimizni qalbiga bir xotirjamlik bo'lsin deya bir insonni misol qilib keltiraman. Osiyo zavjat Fir'avn. Fir'avnning ayoli Osiyo onamiz. Ya'ni iymoni eng mustahkam bo'lgan ayollardan biri, chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kamolot darajasiga erishgan 4 ta ayolni sanab o'tdi. Ya'ni Osiyo onamiz, Maryam onamiz, Xadicha onamiz va Fatima onamiz. Mana shu Osiyo onamiz Fir'avnning ayoli edi. Fir'avn kim edi? Alayhilana. Kofir edi. Allohman deb chiqqan kofir edi. Shun bilan birga yashab ham qarang, iymon mustahkam bo'lgan ekan. Allohni yaxshi ko'rgan ekan. Siz ham shunday qiling. Ota-onangiz haqiga duo qiling. Ular hozir sizni tushunmayaptimi? Ota-onam qarshi-ku deb boshqa yo'lga ketib qolmang. Hijobni yaxshi ko'ring, namozni yaxshi ko'ring, Allohni yaxshi ko'ring. Ota-onam ruxsat bermadi, endi bo'ldi deb to'xtab qolmang. Ota-onangiz haqiga duo qiling. Alloh taolo duolarni ijobat qilib, ota-onangiz qalbini albatta hidoyat qiladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo bandalarga hech qachon nohaqlik qilmas ekan. Bu dunyoda faqir, miskin, qiyinchilikda yashagan bandasini oxiratda xursand qilar ekan. Ikki marta qiynamas ekan-da. Endi puli ko'payib o'zidan ketib qolgan insonlarni Alloh taolo yo'lda so'roq savol qilar ekan. Xuddi mana shunday rizqini keng qilib qo'ygan, puli ko'paygan u gunoh ishlari ketib qolgan bandasini Alloh taolo bir marta jahannamga solib chiqarar ekan. Qora ko'mirdek bo'lib ketar ekan va undan so'rar ekan. Hayotdaligingda biror kun yaxshi hayot kechirganmisan desa, tug'ilganimdan beri azobdaman yo robbimdirkan. Vaholanki zo'r yashagan hayotda, lekin jahannamni azobini oldida rohat esidan chiqib ketdi. Endi qiyinchiligida o'sgan bandasini ham bitta jannatga solib chiqarar ekan. Yuzi 15 kunlik to'lin oydek bo'lib chiqar ekan. Va so'rar ekan: "Ey banda, hayotda biror kun qiynalganmisan desa, yo robbim, tug'ilganimdan beri rohat farog'atdamandirkan." Hayotdagi qiyinchilik unutilib ketar ekanda jannatga kirib olsa. Alloh taolo mana shunday odil zot ekan. Shuning uchun qiyinchiliklarga sabr qilsiz, jannatga kirib olasiz. Bir kuni quyosh xafa bo'lganicha Alloh taologa shikoyat qildi: "Yo robbim, endi men osmonga chiqmayman. Boshqa yerni yoritmayman, boshqa nur sochmayman" debdi. Shunda Alloh: "Ha, nima bo'ldi?" desa, "Yerni yovuzlik egalladi. Yomon insonlar ko'paydi. Qayerga qarama gunoh, qayerga qarama yolg'on. Ularni ko'rib men qiynalib ketdim" debdi. Shunda Alloh: "Nahotki yaxshi insonlar qolmagan bo'lsa?" Quyosh javob bergan ekan: "Yo'q, yaxshi insonlar ham bor, lekin ular ham yomonlar tomonga o'tib ketyapti-da. O'shalar qilgan gunoh ishni yaxshi insonlar ham qilyapti. Buni ko'rib men yana ham qizib ketyapman. Endi nur sochmayman" debdi.
Shunda Alloh mehribon ekanda. Agar yerda bir dona yaxshi inson qolsa, o'sha inson uchun nur sochasan. O'sha inson uchun yerni yoritasan deb amr qildi. Qaray birodarim, keling mana shu yaxshi inson siz bo'ling. Siz sababingizdan quyosh yana osmonga chiqsin, yana yerni yoritsin. Siz sabab quyosh yana nur sochsin. Bir kuni Sulaymon alayhissalomning ayoli Nafis, chiroyli qushlarni patidan bir ayvon uy qurib berishligini so'rabdi eridan. Shunda Sulaymon alayhissalom ham ayolining ra'yini ikkiga kesmabdi-da, qushlarni majlisga yig'ibdi. Patini olishlik uchun. Va mana shu majlisga faqatgina boy qush kech qolib kelibdi. Va undan so'rashibdi, "Nega kech kelding desa, shu ikkita masala bor edi, shunga bir yechim qidirib yurganidan." debdi boy qush. Qanaqa masala ekan? Shu birinchisi, bu dunyoda o'liklar ko'pmi yoki da tiriklar? Mana shunga bir yechim qidirdim desa Sulaymon alayhissalom. Javob topdingmi? Ha, javob topdim. Bu dunyoda o'liklar ko'p ekan. Qanaqasiga desa, bomdod namoziga uyg'onmasdan uxlab yotgan insonlar ham o'lik qatoriga kiradi. G'aflat bosib qolgan ular. Sulaymon alayhissalomga bu javob yoqdi. Xo'p, ikkinchisi nima edi? Qaysi masala desa, bu dunyoda ayollar ko'pmi yoki da erkaklar? Xo'p, ikkinchisi nima edi? Qaysi masala desa, bu dunyoda ayollar ko'pmi yoki da erkaklar? Mana shunga ham javob qidirdim desa, topdingmi deb. Ha, topdim. Nima ekan javob? Shunda boyqush javob bergan ekan. Bu dunyoda ayollar ko'p. Chunki ayolini so'ziga kirib ish qiladigan erkaklar ham ayollar qatoriga kiradi. Bu gaplarni eshitgan Sulaymon alayhissalom mana shu o'rinda majlisni tarqatib yuborgan. Chunki ayolining gapi bilan uy qurishlik uchun qushlarni patini yig'ish uchun majlis degan. Qush mana shu o'rinda payg'ambarga dars berdi. Qani, hozirgi zamonimizda ham shunaqa emasmi? Ayrim erkaklarimiz ayolini so'zi bilan ish qiladi. 4 yil, 5 yil qiynalib musofirda pul topadi, keladi bir kunda to'y qilib havoga uchirib tashlaydi. Qalam qilmasmikin? Yoki-da tuppa tuzuk uyini buzadi-da, ikki tashli qilib sovoladi. Vaholanki unga juda bir katta mablag' ketadi. Hayotda shunday odamlar bor. Arzimas muammolardan musibat yasaydi, fojia qilib tashlashadi. Ular o'z aslida fojia nimaligini biladimi? Haqiqiy musibat bu kengligi osmonlar va yerchalik bo'lgan. Jannatda siz uchun joy bo'lmasligi mana shu fojia emasmi? Va yana hamma yig'ilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qo'lidan Havzi Kavsar suvini ichayotgandi. Bu baxt sizga nasib qilmasligi mana shu fojia emasmi? Yoki-da Alloh taolo jannatida o'zini jamolini ko'rsatgan. Bu baxtni siz ko'rmasligingiz mana shu haqiqiy musibat emasmi? Bu dunyodagi muammolarga ozgina sabr qilsak, Alloh taolo o'z yo'lini ochib beradi. Sabr qilishimiz kerak. Boshingizga bir mushkulot kelsa, bir musibat kelsa, sabr qiling. Hammasi o'tib ketadi. Bu hayot o'zi mana shuncha qoladi. Sabr. Sabr degan arqonni mahkam ushlasangiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilar. Hamma payg'ambarga Alloh taolo duo berdi. Hamma payg'ambarga Alloh taolo duo berdi, hamma payg'ambarlar duolarini ishlatib yubordi. Men duoyimni saqlab qo'ydim. Ummatim, sizlar meni huzurimga borsanglar, qiyomat kunida sizlarni shafoat qildiraman deb duo qilmadim deyapti. Ijobat bo'ladigan duoyimni men sizlar uchun olib qo'ydim deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Baxtli inson bo'lsa Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rishlik din, millat va qurbat. Yomon ko'rishlik dinsizlik bo'ladi va Alloh subhanahu va taolodan uzoqlashishlik bo'ladi. Yotishim shohona, o'rnim xub yumshoq, boshimda par yostiq qordayin oppoq, har qancha yotmayin shu holda biroq yotar joyim bir kun bo'lgusi tuproq, bir xil kiyim yoqmas injiq badanga, o'n xil bo'lsa hamki o'xshaydi kamga, u faqat kungaydir oppoq kafanga, yotar joyim bir kun bo'lgusi tuproq, ko'tarib kelurlar bosib xilxonam, mazor endi uyim lahaddir xonam, salom umidvorim marhumam onam, yotar joyim bir kun bo'lgusi tuproq. Bir narsani tushunsangiz bo'ldi, men sizga yoqish uchun video chiqazmayapman. Sog' bo'ling. Hmm.
Mm-hmm.